Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Sizlar bilan bugun men Hardimda Quest Gaming, do'stlar. Sizlar bilan bugun FC Mobile o'yinimizda 4-haftalik o'yinchilar keldi, do'stlar. 3-haftalik o'yinchilarni olmagan video. Shunga bu haftani olib qo'ymoqchiman. Nega desa vaqt bo'lmadi. Shuning uchun алмаз larni yenib, давайте paklarga o'tamiz, do'stlar. Extra time'da ham menimcha kelgan bo'lishi kerak. Hozir kirib ko'ramiz. Felipix anaqa nima kelgan bo'lishi kerak. 2500 hozir. Extra time. Yo'q, kelmayapti. Xo'p, mayli, do'stlar, hech nima qilmaydi. 12 ming. 12 ming olmosga ham ochaveramiz, do'stlar. Birinchi pakimiz 3 minglik, albatta, kimlar kelgan? Kantana, Chex, Vidic, Zola, Rodri, Van de Ven, Fernandes, Marco Correa, Caicedo, Saliba da Uitraya, Fellaini tushlar. Ochib ko'ramiz, go, do'stlar. Kim tushar ekan? Yurdim, bilmadim. 3 minglik. Давайте, do'stlar. Kim tushar ekan? Va Angliya CDM Crystal bu 110 Wharton. 7,5 minglik olmosga ochamiz, do'stlar. Go. Kim tushar ekan? 100 yurdi, do'stlar. Kim? 100 yurdi. Zo'r o'yinchi menimcha, bilmayman yana. Chex, do'stlar. Chex. Voy! Do'stlar, 7,5 minglik olmosga 115 Chex. Kerakli futbolchi. Voy! Qaytadan ko'ramiz, do'stlar. Voy! Doy. Do'stlar, qanaqa omad bu? 7,5 minglikdan Chex 115. Voy! Yaxshi, zo'r, do'stlar, juda ham yaxshi. Akkauntimizga plus bu, do'stlar, albatta. Endi esa hozir bu yerga o'tib shartga shart juda ham mayli, do'stlar. Bu yerda extra time'ga bularni hech qachon bermayman. Buni ko'ramiz. Chex bizning akkauntga turadi, do'stlar. Voy! Bunaqa omad вообще zo'r keldi lekin, do'stlar. Juda ham ajoyib. Ajoyib. Mana, do'stlar, o'tgan haftalikda Petit tushgan edi. Chex 118 yaxshi, do'stlar. 118 juda ham yaxshi. Bu yerdan endi lobbisini training transfer qilib Chexga o'tkazib yuboramiz mana. Oh. Go, do'stlar, juda ham yaxshi bo'ldi Chex tushgani, juda. Nimaga deganda men shartga olmoqchi edim bu futbolchini. Endi ikkita futbolchi Chexdan tashqari yana ikkita futbolchi olishimiz mumkin, do'stlar. Endi esa, do'stlar, hozir time to'xtanglar, chiqib turaylik-da. Hozir 2 daqiqa, do'stlar. Va hozir activities va bu yerdan sovg'amizni olib olamiz. Mana, do'stlar, 115 Chex, do'stlar, bu qanaqa omad keldi? Voy, juda ham xursandman. Suzuki. Yaxshi, do'stlar. Va hozir endi 2500 talik ham ochib qo'yamiz, do'stlar. Albatta. Ochamiz. Men ochmagandik hali. Da, endi kim tushadi bilmayman. 10 ta yurdi, 3 ta o'yinchi tushdi. Va bu kim? Hozir bilib olamiz. 108 este, короче, shu futbolchi tushdi. Akkauntdagi Lorisni nimaga berib yuboramiz? Chex qanday keldi? Bu yerga ham shu yoqqa o'tirib qo'yaman, o'tirib va endi to'xtanglar. Bo'ldi, tamom. Baribir geke qo'ymayman. Nimaga? Ikkita olmos qoldi, do'stlar. Ikkita olmos. Va hozir 2500, bu 3500, короче, ko'ramiz. Hozir 6650 ta extra time tokenimiz bor, do'stlar. Endi esa Elite Pix 10 000 talik, 10 000 shart emas. Mana shu birinchi bo'lib ochib ko'ramiz, kim tushar ekan. Beshta ochmayman, 5000 talik ochaman. Va 109 kerak. Yo'q, 109. 109 yaxshi, Danjuma. Va bu yerda 5000 talik. Go. Go, go, go. Давай, necha shart? 20 ta shartni olamiz, do'stlar. Menga shart judayam kerak. Va hozir hamma narsamizni olib olamiz. Yana ikkita narsa keldi. Va endi extra time'ga qo'yamiz Danjuma, Suzuki, Suzuki, Suzukini qo'yib yuboramiz. Va bizda 2000 ta extra time token bor, do'stlar, va endi hozir Lipix va ikkita ochib ko'ramiz bundan. Go. Kim 112, iltimos. 110. Mayli. Qaytib olyapmiz futbolchilarni, ya'ni extra time tokenga ko'rish kerak bularni. Endi kim? 112, iltimos, va yana ikkitasi ham ne deyik, короче, futbolchi. Mayli, do'stlar, endi akkauntga juda omad keldi, juda, juda, juda. Chex вообще zo'r, вообще zo'r bo'ldi, do'stlar, va tezroq, tezroq, va mana shu ikkitasi oxirgi bo'ladi. Va endi давай, do'stlar, kim tushar ekan? 112 tushib bersa yaxshi bo'lardi menga turish. Va 111, Raul Albiol. Yana bitta tushib bersin, yana bitta, iltimos, yana bitta, iltimos. 8 Van de Beek. Yo'q, 5000 talikka yetmaydi, do'stlar, mana. Endi esa ochib bilmayman buni ham. Mayli, do'stlar, ertaga qo'yamiz bu futbolchilarni. Va endi Albiolni olib olamiz, Van de Beekni ham. Qanday futbolchilar kelgan Festival Victorious hozir ko'rdik, lekin shartlar qanday? Va Chex 1250 shartga olaman deb turgan edim, lekin pakning o'zidan bizga Chex tushib keldi, do'stlar. Voy, qanday omad keldi. Voy, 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 voy. Va Kantona. 1000 shartga. Mana shu Kantona qotyapti. Foden kelibdi. Tevez, Campbell, Van de Ven, Igor Thiago, Marco Correa, Fernandez, Caicedo, Saliba, David Raya, Cantona, Cech, Vidic, Rodri, Zola. Qani Cantona? Ishga to'g'ri yo'q. Cantona. Mana bizga tushgan Chex. Kimlarni olsak bo'ladi? Mana hozir biz shart tinglaymiz, tinglab turamiz. 2000 shartga kimlarnidir olib olamiz, do'stlar, va hozir komperdan ko'rib olamiz. Komper. Search player. Max yozildi. 115. Kutish qoldi. Давай, давай, давай. Bo'ldi. Search. Oho. Recommended. Search player. Position, team, liga, program. Va pastroqda Festive Tourist, search va to'xtanglar, Holland ham bor bizda. Holland. Holland. Ne? Futbolchilar qani? Qaytamiz. Bu yerni ham 115. Okey. Program, position, any, e boshidan back. Yo'q, Van Dijk emas. Endi position, team, liga, team emas. Team, pastroq icon, mana icon. Search. Nega icon yo'q? To'g'ri tanladik pozitsiyasi. Striker. Yo'q. Bu yerga ham olindi. Bu yerga. Tushunmadim, do'stlar. Kantona fransiyalik, to'g'rimi? To'g'ri, Fransiya. Mana Fransiya. Xo'p. Mayli. Biz compare o'zim. Ha, Drogba, mana Drogba. Bu yerga Kantona, mana. Yo. Kantona juda zo'r ekan. Haaland, no. No tomonlari juda ham ko'p. Shuning uchun do'stlar, Kantona va best olamiz do'stlar, mayli. Do'stlar, bugungi videomiz shu bilan yakunlanadi do'stlar. Sizlarga videomiz yoqqan bo'lsa, albatta like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.